Sonomon dasturi. Barchaga tong xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Erta tongdan Omonomon dasturi bilan bugungi kunni boshlagan hurmatli yurtdoshlarimiz. Biz ham mamnunmiz erta tongdan sizga assalomu alaykum deya boqayotganimizdan. Assalomu alaykum. Insondagi mamnunlik hissiyoti har bir lahzada bo'lish kerak. Yashayotgan onimizga, nafas olayotgan har bir lahzamizga, yonimizdagi aziz insonlarimizga, siz kabi muxlislarimizga yaxshi ham borsiz. Boringizga shukr deymiz. Hayoti go'zal, qalbi go'zal, niyati go'zal muxlislarimiz omon bo'lsin. Tongingiz xayrli bo'lsin, hurmatli qadrdonlarimiz. Umidaxon, kecha ijtimoiy tarmoqlarda bir ma'lumotga ko'zim tushdi. Xo'sh. Juda ham ko'p muvaffaqiyat qozongan insonlar odatda bir xil qoidaga amal qilishar ekan. Qanday qoidaga amal qilishar ekan? Qat'iy tartibga, ya'ni o'zlari uchun qat'iy bir o'ziga xos tizimni joriy qilib qo'yadilar va bu me'yorlarga muntazam amal qiladilar. Erta tongda mana shu xatti-harakatlar bilan boshlaydilar va uyga qaytganlarida mana shu reja yakunlangan bo'lishi kerak. O'zlariga qilingan qat'iy talab orqali ko'p muvaffaqiyatga erishsa bo'lar ekan. Biz ham talabni kuchaytiramizmi deyman, Umidaxon? Bilasizmi, bu kulgili gapingiz nega desangiz, biz talabni kuchaytirsak uyga emaklab kirib borishimizga to'g'ri keladi. Mendan so'rama, bundan ortiq talab, bundan ortiq talab bo'ladi o'lim. Ana shunday, nima bo'lganda ham hammasi me'yorda bo'lishi kerak. Lekin siz aytgandek, talab qilish, nazorat qilish har lahzada bo'lishi kerak. Chunki bu muvaffaqiyatli insonlarni barchamizga va barchaga aytayotgan yaxshi takliflari, qaysidir ma'noda hayotiy qarashlari sanaladi. Internet varaqlab turibsizmi? Internetda men juda katta yangiliklarni aniqladim, Rustambek. Xo'sh, yana olimlar bilan aloqami? Albatta, olimlar bilan juda uzoqlarga aloqalashyapmiz. Oh. Nimalarni boshladingiz? Astronomiya faniga juda ham qiziqaman. Xabarim bor. Bolaligimdan va bugungi kunda ham aynan bu fan bilan aloqador bo'lgan ma'lumotlar menimcha hammaga qiziq bo'lsa kerak. Va ular, ya'ni Cambridge universiteti olimlari hayot bo'lishi mumkinligini taxmin qilayotgan egzosayyoralarni aniqlashga urinishdi. Hozirdan joy olib qo'yish kerak, keyinchalik qimmatroq bo'lib ketadi. Marsdan, Oydan, qayerdan? Yo'q, u butunlay boshqa manzil, lekin olimlarning taxminlari butunlay boshqacha chiqibdi. Nissan nomini olgan bu turkum sayyoralar atmosferasida vodorod hukmronlik qilar ekan. Va ularning yuzasi okeanlar bilan qoplangan. Bu sayyoralarning massasi va kattaligi Yernikidan 10 barobar kattaroq ekan. Sig'mayotganlar bo'lsa balki shunday kattaroq manzillarga sig'ishi mumkin. Yo'q, o'zi odamlarga nima yetmaydi? Yer torlik qilyaptimi? Voy, davomini eshiting, davomini. Bu sayyoralarda harorat 200 darajagacha yetishi mumkin ekan. Unda ko'chib ketib bo'lmaydi. Ha, bosim ham juda ham kuchli. Shu bois yerni qattiqroq yaxshi ko'ravering. Shu manzildan yaxshisi yo'q. Hamda bu holat inson hayoti uchun yaroqsiz deb topilibdi. Olimlar esa yerga o'xshash hayot mavjud bo'lgan sayyoralarni kuzatishda hali hamon davom etishmoqda. Qo'ying olimlar, charchab ketdingiz. Yerimizdan qo'ymasin, ona zaminimizdan aylanay. Ular izlanishda davom etishyapti. Yerni mahkamroq qiling, hozir uchamiz dedi-yu. Ha, nima ham derdik albatta, har bir sohani o'zini mutaxassislari bor. Ular ham nimadir qilish kerak, nimadir yangilik qilish kerak, Rustambek. Harakat qilishyapti. To'g'ri aytasiz. Biz ham endi o'zimizni ishimizni yangiliklar qilsak. Xo'sh, bugungi yangiliklardan gapiring. Kimlarni taklif qilganmiz, kimlar bugun kelishadi? Juda ham katta yangiliklar bor. Bugun tinib tinchimaydigan iste'dodli insonlarni dasturimizga taklif qilganman. Siz nechta tilni bilasiz? 3ta tilni, 4ta til. 3ta, ko'p bilan 4ta. 4ta. Va u ham o'sha o'ziga xos darajada emas. Ha. Yosh bo'lishiga qaramasdan 7ta tilni o'zlashtirgan, bugungi kunda bu natijaga ham qoniqmasdan kitoblar yozayotgan, xullas chet ellik og'ilimlar bilan o'sha qaysidir bitimlarni imzolayotgan yosh iste'dodli Dilshodaxonni taklif etganman. Chet ellik olimlar deysizmi? Ular ham qayergadir ko'chib ketmoqchilarmi deyman. Yo'q. Ular avval ilm fan borasidagi yangiliklarni bizga taqdim etish bilan mashg'ullar. Sayyoramizda qolsinlar, ilmlilar kerak yerga. To'ppa to'g'ri. Ana shunday yerliklardan biri Dilshoda Hakim va bugun dasturimizga keladilar. Chin ma'noda suhbatni kuzata turib, ana shunday iste'dodli yoshlarimiz borligiga havas qilasiz. Va ular bilan kechadigan suhbat orqali o'sha ko'p tillarni qanday qilib osonroq o'rganish mumkinligi haqida, balki tajribalar bilan bo'lishib, biz ham yangi bir fikrga ega bo'larmiz. Men esa dublyaj aktrisasi, mahoratli ijodkor Nazokat Abdurahmonovani taklif etganman. To'g'ri xonada adashib qolgan aktrisanimi? Siz ham bilarmidingiz? Bilasizmi, shunisi qiziqki, hozir muxlislarimizga bu aktrisa, ya'ni Nazokat Abdurahmonova hozirda haqiqiy ota-onasi bilan yashaydimi yoki
adashib qolgan manzildalarmi? O'zlaridan bilib olamiz. Sanoqli daqiqalardan keyin bundan tashqari qo'shiq kayfiyati ham bizga albatta kerak. Albatta qo'shiq kayfiyatini bizga orzulari cheksiz bo'lgan, murodiga yetayotgan ijodkorlardan biri Orzu Murod ismli xonanda taqdim etadilar, ya'ni Samarqandlik ijodkordan betakror ijodiy namunalarni qarshi olasiz. Siz ularni yaxshi taniysiz, ya'ni yo'q, uylanmayman onajon. Ha, o'sha qo'shiq muallifi, lekin bilasizmi, mana shu qo'shig'ini kuylabdilar, uylanmayman debdilar, uylanibdilar, ikkita farzandni otasi ham bo'pti, lekin ular bo'ydoqlikni sog'inib qolganmish. Buni nima sababi bor? Ko'ramiz, oydinlashtiramiz. Ha, endi joningizga tegib qoldim-a? Hozir esa biz mana shu lahzalarni orziqib kutgan holda yo'limizni baxtli qo'ng'iroq tomon olamiz. Tezroq olish kerak bu yo'lni. Nimaga deysizmi? Nimaga? U yerda Jasurbek sizni mazali taom bilan kutib turibdilar. Oshxonaga o'ta qoling. A, bir boqing, bir boqing. O, tezroq o'tish kerak azizlar. Bizda baxtli qo'ng'iroq, omon chat. Azizlar, barchaga havo kayfiyat tilaymiz. Biz eng yoqimli bo'lgan jarayondamiz, chunki ishtahani qitiqlaydigan, o'ziga xos bo'lgan tongi nonushta tayyorlanish arafasida, qolaversa baxtli qo'ng'irog'ining ham guvohiga aylanish arafasidamiz. Albatta, bu jarayonda bizga mahoratli oshpazimiz, o'zlari yosh bo'lishlariga qaramasdan, ichlarida g'ij-g'ij iste'dod mujassam bo'lgan Jasurbek Xo'jayev yordam beradilar. Assalomu alaykum Jasurbek. Studiyamizga xush ko'rdik. Va alaykum assalom. Biz yaxshi keldingizmi? Stol ustida juda bir noodatiy mahsulotlarni ko'ryapmiz. Bu nonushta bizni qiziqtirib qo'ydi. Nima tayyorlab bermoqchisiz hozir? Ertalabki yengil kabob. Yengil kabob. Yengili ham bo'lar ekan ey kabob. Shunaqami? Xo'sh, nima kerak bo'ladi? Yengil kabob. Bizga sariyog. Aha. Va sir. Ya'ni pishloq va qaymoq. Bizada lololoza va go'sht kerak bo'ladi. Lahm joydan qaymoq va bu kichkina ingrediyent, bu sir. Raq, qolgani aytilmaydi. Yo'q. Yo'q bor, lekin bu kichkina ingrediyent bu sir bo'lgani uchun u sizning siringiz, ha? Bu mening sirim. Sizlarni. Albatta, oshpazlarning o'ziga xos sirlari ham bo'lib turadi. Bu nima? Sir bo'ladi. Bu tovuq, tovuq o'ralgani. Bu sizlar uchun juda ham bir noodatiy, hali yemagansizlar. 100% kafil bo'la olaman. Buni tarkibida sizdagi juda ham yo'q, buni mendan boshqa odamlar qilganman, ustozlarim o'rgatishgan. Bizada o'rgatilganda obvezatorni sir saqlanadi. Bu oshpazning o'zini shaxsiy siri. Ana shunaqa sirlarga boy bo'lgan Jasurbekdan. Demak, bugun sirli nonushtani guvohiga aylanasiz. Marhamat Jasurbek, siz jarayonga kirishishingiz mumkin. Biz esa fursatdan unumli foydalangan holda baxtli qo'ng'iroqni amalga oshirmoqchimiz, chunki yurtdoshlarimizdan bir nechtalari o'zlarining raqamlarini yozib qoldirganlar, qolaversa SMS'larga ham guvoh bo'lamiz. Albatta, lekin sizdan keladigan chiroyli SMS'lar ketma-ketligi, raqamlar ketma-ketligi hech kimga sir emas, ularni soni juda ham ko'p. Va qo'ng'iroq qilamiz. Rustambek, raqamingiz tayyormi? Men raqam izlash bilan bandman. SMS'lar ko'proq e'tiborimni tortib o'qib turaman. Siz raqam qidirib turing. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun debdilar. Va alaykum assalom, sizga ham tong xayrli bo'lsin. Dasturni tomosha qilayotganlarga yaxshi kayfiyat tilayman. Omon-omonni muntazam kuzatib boramiz. Boringizga shukr deganlar, rahmat, e'tiboringizdan minnatdormiz. Ana shunday muxlislarimiz bor bo'lsin. Demak, ilk baxtli qo'ng'iroq egasi aniqlandi. Omonmisizlar? Sizlarni juda ham hurmat qilamiz erta tongdan. Barchaga yaxshi kayfiyat ulashasiz. Rustamjon, Umidaxon, borligingizni bildirib qo'ying debdilar kinoyalariga. Biz shu yerda. Binoan hozir qo'ng'iroq qilamiz. Demak, ilk baxtli qo'ng'iroq egasi 8260 raqam egasi. Xo'sh. Alo. Assalomu alaykum. Assalom. Yangi bo'yicha yaxshimisiz? Yaxshiman, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, charchamasdan yaxshi yuribsizmi? Yangi kun muborak bo'lsin. Rahmat o'zingizga ham. Shu SMS'larni qoldirgan ekansiz, o'tib keta olmadik bu raqamlarga qaramasdan. Mening yurtim telekanali Omon-omon dasturidan qo'ng'iroq qilyapman. Ismim Umidaxon, yonimda Rustamjon borlar, siz aytgandek. Omonmisiz? Rahmat. Yangi bo'yicha kimlarga salom yo'llaymiz? Marhamat. Barcha O'zbekistonlik xalqiga. Barchalarga, onaxonlarga, otaxonlarga, akalarga, singillarga, barchasiga, sizni bilan birga ishlayotgan barcha yoshlarga, yigitlarga
barchalaringizga salom yo'llayman, barchalaringizga rahmat deyman. Hech ham xizmatlaringizdan charchamang, xalqimizga xizmatdan charchamang singlim. Salomat turing, faoliyatingiz ulkan sog' bo'lsinlar. Omadlar tilaymiz. Ayni fursat keyingi qo'ng'iroqni amalga oshirish arafasidamiz. Navbatdagi raqam 8705. Ularga qo'ng'iroq qilamiz. Raqamlarni bir necha bor yozib qoldirganlar. Bu degani juda ham katta xohishdan darak. Umidaxon tinchlik, mazis bo'lmayapti menimcha. Tamam, mazani qochiryapti. Ya azgina sabr qiling. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanali Omonomon dasturidan biz qo'ng'iroq qildik. Raqam qoldirilgan ekan, to'g'rimi? Keling, yaqinroq tanishib olamiz. Sizni qolan Sarvigul. Sarvigul opa, qayerda istiqomat qilasiz? Tayloq tumani, Tayloqdan-da. Sizni jigarlaringiz, dilbandlaringiz, sizni xursand bo'lib yurishingizni juda ham istashgan va sizni yaxshi ko'rishlarini yetkazib qo'yishimizni so'raganlar. Mana shu izhorni qabul qilib olasiz. Omonomon dasturi orqali bu izhorni sizga yetkazamiz. Hamisha farzandlaringiz ardog'ida yashang deymiz. Xursandmisiz? Katta rahmat. Ha, xursandman. Sizda ham salomlar bormi? Kimnidir xursand qilmoqchimisiz? Ha. Kimga salom aytasiz? Ota-onamga salom aytaman. Baxtimga sog' bo'lsinlar, yuzlarga kirib, hojona hoji bobo bo'lib yurish nasib qilsin. Baxtimga farzandlarim ham sog' salomat yursin. Meni baxtimga nima niyat qilganimcha niyatlarimga yetsin. Aytganingiz kelsin. Rahmat, Omonomon dasturini muntazam ko'rib borishni unutmang. Dasturdagi ishtirokingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Xo'p, mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Sizga ham. Mayli, rahmat. Katta rahmat. Qo'ng'iroqlar ortda qoldi. Qolib ketgan SMS'lar bo'lsa o'qiysizmi Umidaxon? Barcha Omonomon dasturining ijodkorlariga sog'lik, omonlik tilayman debdilar. Tillo ekan ismlari. 7301 raqam egasidan qoldirilgan salomlar. Assalomu alaykum, Omonomon dasturi zo'r ko'rsatuv. Umidaxon va Rustamjonlarni chiqishini yaxshi ko'raman debdilar. Qodir va Musharrafxon ismli opaxonimizdan kelibdi. Omonomon ko'rsatuviga omad, sev tomosha qilamiz. Javohir To'rayev 3384 raqam egasi. Mehringiz, muhabbatingiz sizga 100 hissa bo'lib qaytsin. Katta rahmat mehringiz uchun. E'tiboringiz uchun tashakkurimizni bildiramiz. Ana endi esa yanada yoqimli jarayonlar oldinda. U ham bo'lsa yengil, tong uchun mo'ljallangan kabobni yeb ko'rish. Yengil bo'larmikin, Rustambek? Ish qilib Jasurbek shunaqa dedi. Qirsillagan bo'ladi. Qirsin, ana. Qirsillagan bo'ladi. Qoyil. Xo'p, unda jarayonni muxlislarimiz ham ko'rishsin. Albatta. Taom to'liq tayyor bo'lgunga qadar biz uni tomosha qilib turamiz. Boshladik. Vaqt hidlab turamiz. Voy dod. Ana endi rostana meni ye deyapti Umidaxon. Ye deyapti-yu, lekin ko'zingiz qiyarmikan degan savol ham bor. Ye deyapti-yu, lekin Jasurbek belgilari kelmayapti. Mana yo'qimda ishtaha hozircha. Nima ham berdim deyaptilar. Zo'rga berdilar, lekin o'zlari belgilari kelgan. Sizga berdilar-yu. Qarsillagan bo'lsam, mayli. Mayli, qarsillatib qo'ya qoling. Qani vaqtni qadrlagan holda tez yeymiz Umidaxon, bismillohir rohmanir rohim. Bu ne farini? O'sha sirni hidi kelyapti. Yeban bo'ldim, hali gapirib o'tirsiz. Xo's, xo's, xo's. Sirli tovuqdan yeb ko'ramiz. Rostdan boshqachaligim. Bekorga sir saqlamadingizmi deyman-da Jasurbek? Boshqacha ta'm bor. Nimadir deng, yana nimadir deng? Shu narsa nima qilib beradi? Qanday vazifani bajaradi mana shu sirli mahsulot? Siz turklarda Nusratda tilla steyki bor. Uni sudagi o'sha tilla steyki solinadigan prebor. Agar buni yoniga yana azgincha yana sir qo'shilsa, tilla rangi ustiga beradi. Ya'ni mana shu narsadan tilla falga qilinadi. Demak, munosib hissa qo'shadi bu umumiy ta'm uchun. Buni o'zimiz ishxonada, ya'ni restoran o'zida bu shogirdlarimga o'rgataman va o'zim alohida qilaman bu narsani. Tushunarli. Yaltirayapmanmi? Sirligicha qoldi. Qolish kerak. Umidaxon, sizga yoqimli ishtaha, biz ta'mini ko'rdik, qolganini kadr ortida yeymiz.
İçizgi 5 baho. Jasur Bey, omad tilaymiz. Bu kabi mazali taomlarni tayyorlashda ixtiro qilishda davom eting. Tez-tez somonomon oshxonasiga kelib turing. Jasur Bey, sizga hozir beradigan bahoyimni qarang, tomosha qiling. Bebaho. Zor, umidaxon qachon gapirar ekanlar, qachon yishdan to'xtar ekanlar deb uzoq kutdim va nihoyat o'sha lahzalar yetib keldi. Endi balki sahifaga o'tib berarsiz. Yo'q, siz o'tasiz menimcha. Mayli, men roziman. Azizlar, keling serial ko'ramiz. Bizda o'yin ichida serialning navbatdagi qismi. Sizga esa yoqimli ishlar. Rahmat. Marhamat. Sizdan 10 million so'm yo'qotish. Tabriklayman. Rahmat. Boshim osmonga yetdi. Demak, buni hammasi siz ishingiz, to'g'rimi? Bu endi qaysi ish? Men ishim emas. Menda ham xato bor. Raqamli identifikatsiya funksiyasini bajarish uchun bankka borishim shart emas ekan. Ochig'i, tushunishga sal qiynaldim. Kim o'z sharti uchun qo'shimcha manbalar bilan Men nimagadir bu shartni bankda bajariladi deb o'ylabman. Hammasi bilimsizlikdan. Oldindan qo'ng'iroq qilib bilish mumkin edi. Ogohlantirgandim. Lekin sizlar amal qilmadingiz. Xullas, bank tizimi bu oilamizdagi shaxsiy byudjetni taqsimlash emas. Uning o'z qonun-qoidalari bor. Xulosa chiqaring. Meni shartim osonroq chiqdi. Ha, oson. Lekin Farhod, siz shu shartni ham bajara olmadingiz. Nima uchun? Qog'ozdagi yozuvni eslang. O'z nomingizga virtual bank kartasini ochtiring. Farhod, virtual karta va Humo karta bir-biridan farqlanadi. Men qog'ozlarni yo'qotib qo'ydim. Keyin virtual karta degan so'zni eshitmaganim uchun eslab qola olmadim. Shuning uchun sizlarga shartni o'rganing dedim. Virtual karta bu tijorat banki yoki to'lov tashkilotining elektron kartasi. Aynan internet orqali xaridlarni xavfsiz amalga oshirish maqsadida yaratilgan. Virtual kartalarni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Shunda shartta to'liq yutqazdimmi? Dars bo'lsin sizga. Anora firibgar qo'ng'iroqqa ishonmadi va maxfiy kod berishdan bosh tortdi. 5 million so'm saqlab qolindi. Xuddi shunday Farhod ham tartibni buzishga uringan mijozga rahim ko'rsatmadi. Buning evaziga 5 million so'm saqlab qolindi. Meni o'ylantirgani hammaga yaxshilik qilishga o'rgangan edingiz. Nega sizdan yordam so'ragan ayolga befarqlik qildingiz? Odamlarga ishonch yo'q ekanligini tan oldim. Hamma o'z manfaati uchun sizdan foydalanmoqchi bo'lishadi. Agar o'sha qizga xo'p deganimda bank tartibini buzib, ularni aldagan bo'lardim. Bankdagilar bizga xizmat qiladi. Va biz ular o'rnatgan tartibga rioya qilsak, menimcha adolatdan bo'ladi. To'g'rimi? Bundan keyin kimningdir mas'uliyatsizligini qo'llab-quvvatlamoqchi emasman. Tartib bor jamiyat albatta rivojlanadi. Fikrlaringiz asosli. Menda qanday vaziyat? Sizda jarima yo'q. Omonat shartnomasi bilan bog'liq huquqingizni himoya qildingiz. Omonat ochish qoidalariga to'liq rioya qildingiz va sizni yo'ldan urmoqchi bo'lgan mijozga xo'p deb o'z bilganingizni qildingiz. O'rganishdan aslo to'xtamaslik kerak. Bejiz beshikdan to qabrgacha ilm izla deyishmagan. Ana shu
naqlga amal qilib, hamisha izlanishda, o'qishda davom etayotgan yoshlarimizdan birini bugun studiyamizga taklif etganmiz. To'g'ri aytasiz Rustambek, bu fikrlarni bizni hozirgi qahramonimiz juda ham yaxshi anglaganlar. Biz uzoq bilan uchta tilni zo'rg'a o'zlashtiramiz. Imkon qadar. Ha, imkon qadar. Uni ham chalasi, aha, anchagina. Avvalo o'zbek tilida mukammal gapirishni o'rganib olishimiz kerak. Lekin Dirshodaxon bugun 7 ta tilda so'zlasha oladilar. Va bu hammasi erkin 100%. O'zbekiston jahon tillari universiteti talabasi, 7 ta tilda erkin gaplasha oladigan iste'dodli qizimiz Dirshoda Hakimovani qarshi olasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dasturimizni xush ko'rdingiz, Dirshoda. Xush kelibsiz. Marhamat, choy doling. Yaxshi kelibsizmi? Choy doling. Rahmat. Til o'rganadigan qizlar choy damlashga vaqt topadimi, ishqilib, Dirshodaxon? Ha, ko'pchilik shu savolni berishadi. O'zim oilada yakka farzandman va mahallamizda meni juda ham kam ko'rishadi. Ba'zan uydagilarga sizni qiz farzandingiz bormi deb savol ham berishgan. Shunchalik uyda ko'p vaqt o'tkazib, ko'p kitob o'qib yoki faqat kunimizni reja qilib ilmga sarflaganimiz uchun hatto qarindoshlar orasida ham o'zi qo'lingizdan nimadir keladimi degan narsani savolni berishadi. Bitta narsani aytmoqchiman, ilm bu tizimli yo'l bo'lsa, hunar bu ishtiyoq bilan o'rganiladigan bir jarayon. Ya'ni hunarni yoki ovqat tayyorlash, taom pishirish yoki oddigina qilib aytsak, uy yig'ishtirish, pardalar tikish, buni hammasini bitta ko'rishda o'rganish mumkin. Lekin ilm bu shunaqangi bir uzun yo'lki va ko'p narsani o'ziga bir qamrab olgan bir jarayonki, bunga tizim bilan, reja bilan yondashmasa va bitta zanjir uzilsa orada umuman yo'lga borish uzoqlashadi. Bitta ko'rishda qanday taomlarni o'rgandingiz? 7 ta tilni oson o'zlashtirgan qizimiz uchun menimcha bu jihatlar ham qadar qiyin bo'lmasa kerak, ha? Ha. O'zlar aytib o'tganlaridek. Shunday. Dirshoda, keling endi o'zingiz sanab bering, 7 ta til nimalardan iborat? Xo'p, birinchi tilimiz o'zbek tili albatta. Albatta. Rus tili, ingliz tili, nemis tili, fransuz tili, arab tili, turk tili. Juda soz. Xo'p, Jahon tillari universiteti talabasisiz. U yerda birinchi tilingiz qaysi? Birinchi tilimiz o'zi ingliz tili filologiyasida o'qiyman va ikkinchi til sifatida bizga arab tili berilgan va mutaxassisligim ingliz tili va arab tili o'qituvchisi. Hozir necha yoshdasiz, Dirshodaxon? 20 yoshga to'ldim. 20 yoshga to'ldingiz. Necha yoshda boshlagansiz til o'rganishni? 4-chi sinfligimda. Qaysi tildan boshlangan? Turk tili. Aa. Nahotki 4-chi sinfda turk tiliga e'tiboringiz tushgan sizni? Chunki oilada erkatoy farzand degani bu yakka farzand degani. Bu ham televizor ko'rishga, ham uy ishlari qilishga yoki o'rtoqlarim bilan o'ynashga ham vaqt topilardi. Ya'ni ko'p uy ishlarini ham qilardim, lekin ko'proq vaqtim shaxsiy rivojlanishga yaratilardi. Ha, shunday. Va o'zim reja tuzardim. Masalan, televizorda ko'p yoshlarni ko'rardim o'sha paytda. Hozir shular bilan muloqot qilganimizda men sizga havas qilardim, havas orqali erishganmiz ko'piga deb aytib o'taman va ularni kunlik rejasini, o'zi nimalarga harakat qildi, ular nimalarga topshirdi, qanday qilib bu yo'lni bosib o'tdi. Shularni ko'radim deb yoshlikdan reja qilardim. To'xtama, yakka farzandman, meni mas'uliyatim ko'proq. Men misol uchun hunar o'rganib zo'r bo'lishim mumkin, lekin biz oilamizdan masalan ilm sohasidan kuchli bo'layin. Shunaqa bir shu tilni tanlayinki, til borasida umuman oson usulni keltirib chiqarayin. Qanday qilib oson yo'ldan borish mumkin? Chunki ko'pchilik o'sha paytda ham ingliz tili uncha rivojlanmagan mahal bo'lgan. Hozirgi kunda mana kurslar, darsdan tashqari mashg'ulotlar yoki ibrat farzandlari loyihasi bo'yicha bepul platforma yaratildi. Bular hammasi biz uchun ertakka o'xshaydi. Chunki yoshligimdan shu 4-chi sinfligimdan boshlagan bo'lsam, bizda kitoblar ham, manbalar ham yetishmasdi. Kutubxonaga borib turk tilidan lug'at bering desam, ba'zi varoqlar o'chib ketgan, harflar yo'q bo'lgan, kitoblar ham qiyin. Chunki kutubxonalar ham sanoqli edi va faqatgina maktab sharoitida mavjud edi. Va shundan keyin boshlaganman va o'zim muhit yaratardim. Uyda ham oddiy kundalik ishlarni qilayotgan jarayonimda ham o'zimga o'zim qilayotgan ishlarimni turk tilida gapirib o'tardim. Şimdi ben çalışıyorum. Mesela ben hazır işle yapma. Ben konuşuyorum. Mesela ben gaplaşıyorum. Ve bu taklit jarayonini ve
har qanday tilni bilishingiz og'zaki nutqdan baholanadi. Ya'ni mana shu tilni zo'r bilaman deganingiz bilan qani bitta gapir deydi. Qani o'tirib inch oyozing chi qizim demaydi hech kim. Va shuning uchun ko'proq gapirish qobiliyatimga e'tibor qaratganman va turk seriallari orqali, ko'rsatuvlari orqali ularga taqlid qilib, masalan, oddigina harfni qanday chiqaryapti? Qaysi serialdan boshlangan u? Muhteşem yüzü. Muhteşem yüzü. Lekin mana sanab o'tgan 7 ta tilingiz ichida nemis tili bor va holanki bu til sizni darsliklaringiz ichida mavjud emas. Ularni qayerda o'rgandingiz? Bularni bosh asosi, demak, o'zim avvaldan ixtisoslashgan maktabda ta'lim olganman. Ya'ni DME deb aytiladi buni va 9-sinfda o'qiyotgan mahalim prezidentimiz tashabbuslari bilan Namangan viloyatida ibrat maktabi ochilishi e'lon qilindi va sanab o'tish kerak Isxoxon To'ra ibrat bu jadidchi ustoz bo'lganlar va ular 7 ta tilni bilganlar va birinchi bo'lib o'zbeklardan 7 ta tilli lug'at tusganlar, ya'ni shu lug'atga tartib berib ilk olimlardan hisoblanadi va ularning nomlariga maktab qurilgan. Ana shu maktabga 9-sinf 2-choragidan qabul qilinganman va u yerda fransuz va nemis tilini o'rganganmiz. Va prezidentimiz ilk bor ochib berganlarida maktabimiz ularga ham nemis tilida gapirganman. Siz qachondan beri nemis tilini o'rganyapsiz qizim? Masalan, 3 oy dedingizmi? 3 oy. 3 oy desamki, yo, men o'zim hozir shu holimga deganlar qani dars o'tinglar, men ham bir o'rganib ketay degan shunaqangi bir hazil mutoyiba qilib bizga ishonganlar. Va ana shu joyi o'zida taklif berganlar. Aynan bu bizning muloqotimizdan keyin kelib chiqqanligi uchun to'xtab turinglar deganlar. Sizlar hozir nechinchi sinfsizlar deganlar? 9, yana 3 yildan keyin boringki sizlar oliy ta'limga topshirasizlar. Yo'q, sizlarning imtihon topshirishingizlar bu katta bir kamchilik. Sizlar to'g'ridan to'g'ri topshirishingiz kerak oliy ta'limga. Oliy ta'lim sizlarni kerak bo'lsa o'qituvchi darajasida kutib olsin deb shunaqa bir imtiyoz imkoniyat ham berganlar. Til o'rganishni o'ziga xos usullari bor. Har bir murabbiyda turli xil yo'nalish bor. Har bir o'quvchida o'zlashtirish usullari bor. Oson til o'rganish uchun nima tavsiya qila olasiz? Hamma tilni o'rganishda sizga ko'mak beradigan bir sizning formulangiz bormi shunaqa? Qiziqarli savol. O'quvchilarimiz ham so'rashadi bu savolni. Birinchi o'rinda tizimli ishlash, tizimli mehnat. Hozir men bosqichlarni sanab o'taman. Ya'ni til o'rganish bu qanaqangidir bir lotereya yoki omad emas. Voy, bo'ldi, miyamga kirib qoldi. Ketdim ustozimga topshiraman deb so'z yodlash jarayoni emas. Bu bitta tizim. Ya'ni masalan, bir kunlik rejangiz bo'lsa, bugun ertalab so'z yodlasam, kechki shu so'zlarimni ishlatib bir insho yozaman yoki o'zimga nimadir voqeani gapirib beraman. Ya'ni har bitta mahorat uchun gapirish, o'qish, yozish va test bajarish mahorat, grammatika uchun har bittasi uchun alohida ishlash kerak. Va meni shu tillarni o'rganishdagi alohida bitta formulam bu solishtirish usuli. Va men bu usullar haqida kitob yozganman. How was I a polyglot? Ya'ni men qanday qilib polyglot bo'ldim? Polyglot bu 4tadan ortiq tilni biluvchi bir inson degani. Va bu kitobimiz Ispaniya, Germaniya, Fransiya, Rossiya, Angliya va Britaniya mamlakatlarida chop etildi. Va ko'pchilik o'zimizga ham bog'lanishda avval ular tarjima qilishdan oldim. Men bilan bog'lanishda rostdan shu hayotiy usul ekan. Maylimiz tarjima qilsak, sizni ijozatingiz bilan unaqa bunaqa deb men hayron qoldim to'g'risi. Va suhbatimiz so'ngida iltimos qilgan bo'lardik, omon-omon dasturi muxlislari uchun 7 tilda o'ziga xos bir tilaklar yoki fikrlarni eshitsak. Ketma-ketlikda marhamat. Xo'p, bir rubrika qilmoqchiman. Ya'ni tongingizni omon-omon bilan qarshi oling. Juda yaxshi. Gapni turli tillarda aytib bersam, ruxsatingiz bilan. Tongingizni omon-omon bilan qarshi oling. Ingliz tilida. Welcome your morning with omon-omon. Rus tilida. Встречайте ваше утро с омон-омон. Немец тилида. Begrüßen Sie Ihren Morgen mit omon-omon. Türk tilida. Omon-omon ile sabahınızı karşılayınız. Fransuz tilida. Accueillez votre matinée avec omon-omon. Arab tilida. Salami ala sabah bi omon-omon. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Qoyil, barakallar. Ilmingiz ziyoda bo'lsin, harakatda bardavom bo'ling. Biz siz bilan faxrlanamiz, tanishganimizdan juda ham xursandmiz. Tez-tez zamonomonga kelib turing. Rahmat kattakon. Tanishganimdan xursandman. Xush kelibsiz. Biz ham mana shunday havaslar bilan navbatdagi sahifaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Omon xashpash, kuzatamiz birgalikda. Marhamat.
may sanası hammada orzular bir olam. Eng muhimi bu orzularga erishish yo'lida yuqorida ta'kidlaganimizdek qarsillab mehnat qilish yodingizdan chiqmasin. Albatta, o'z oldlariga orzu, maqsadlarini aniq qo'ygan va bugungi kunda unga erishgan, o'z ishining ustasiga aylangan ijodkor, mahoratli dublyaj aktrisasi Nazokat Abdurahmonovani studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Nihoyat biz sizni Omonamos studiyasida ko'rib turibmiz. Shu vaqt bo'linglar, rahmat taklif uchun. Ko'p kuttirdingiz lekin. Juda ham ko'p taklif qildinglar. Mana bugungi kunga nasib qilgan ekan. Albatta. Juda ham xursand bo'ldik. Yaxshi insonlar bilan suhbating ham, o'tajak har bir lahzang ham betakror bo'ladi deyishadi. Siz ana shunday insonlar safidasiz, yaxshi ijodkorlar safidasiz. Rahmat, samimiy, chiroyli tilaklar uchun, so'zlar uchun. Rahmat. Shu gapli yor bo'lsin har doim. Rahmat. Nazokat Abdurahmonova juda ham faol ijodkor. Faol inson desak bo'ladi, chunki u nafaqat ijod bilan bog'liq, balki hayotiy masalalarda ham har bir jihatga alohida e'tibor qarata oladi, vaqt ajrata oladi. Va bu sifat oxirgi paytlar yana ham oshib ketdi. Mana shu energiya manbasini biz bilmoqchi edik, ya'ni ishdan qo'shimcha ijodga, qo'shimcha ijoddan har kungi faoliyatga va undan farzandlarga, farzandlardan ortib o'zlariga yaxshigina mehr beryaptilar, vaqt ajratyaptilar. Shuni qayerdan olyapsiz? Ko'z tegib qolmasin, tuf-tuf-tuf deying. Ko'z tegmasin. Har doim shunaqa bo'lib yuring. Ko'z tegmasin. Bu energiya albatta birinchi o'rinda oilamdan olinadi. Chunki shu aytganingizdek juda ham temp yuz har kuni. Albatta. Bu temp yuz bo'lishiga avvalambor farzandlarim, onajonim, oilam sababchi. Aynan ularni tabassumi, ularni shirin so'zi menga kuch-quvvat bag'ishlaydi desam noto'g'ri bo'lmaydi. Ertalabdan kechgacha mana ish bilan mashg'ul bo'lsam, uyga kelganimda birgina oyjon keldingizmi? Sizni kutib o'tirgandik deb beg'ubor ko'zlar bilan bolalarim boqsa bo'ldi, butun charchoqlarim chiqib ketadi. Va bolajonlarni olib kechki sayrga chiqishga ulguramiz. Shu bilan taxminan uzoq bilan 2 soat uxlasangiz kerak bir kunda. O'zi ko'pchilik so'raydi, uxlaysizmi o'zi deb. Chunki bir ko'rishsa, mana Instagramda ko'p kuzatuvchilar bor, ertalab 6 dan dublyajga borishimiz mumkin. 7 dan, masalan, mana roza paytida 5 da ham ishlagan kunlarimiz bo'ldi. O'shanga so'raganlar bo'ldi. Uxlab olsam harlikdan so'ng. Kunlar juda erta boshlandi o'sha kunlari. Ha. Lekin erta turib, masalan, mana ishimizni erta boshlaymiz, kunni barakasi bo'ladi. Juda ham mana shu kun ma'noli, mazmunli uyga erta qaytish bilan yakunlanadi. Albatta. Endi suhbatni boshida bir sirni ochmoqchiman. Chunki do'stlar davrasida birga bo'lganimizda shu sirga guvoh bo'lganman, lekin buni ko'pchilik bilmasligi aniq. Nazokat Abdurahmonova bugungi kundagi faoliyatida bo'lmasligi mumkin edi. Balki bo'lishi mumkin edi, lekin boshqa oilada bo'lish ehtimoli ham xuddi bor edi. Ya'ni ularni chaqaloqlik paytlarida tug'ilganlardan so'ng adashtirib qo'yishgan. Men ham esimga tushdi. O'sha jarayonni eslaylik. Buni Nazokat Abdurahmonova tug'ruqxonada almashib qolgan. Shu rostmi? Shu rost. 1987-yil 18-oktyabr ikkita chaqaloq dunyoga keladi. Biri men, ikkinchisi boshqa bir oilada. Boshqa millatga xos bo'lgan. Millatga xos bo'lgan oilada desak ham to'g'riroq bo'ladi. Chaqaloqlarni birkasini alishtirib qo'yishgan ekan. Ya'ni o'sha kungi suhbatimizdan so'ng onamdan yana ham oydinlashtirdiroq shu mavzuga to'xtalib o'tganimda aytdiki, mitsistra, hamshira charchaganidan, u ham homilador bo'lgan ekan, hamshira ham. Endi homiladorlik paytida masalan uyquga tortadi, uyqusirab adashtirib qo'ygan ekanlar qo'limizdagi birkani. Ana. Lekin ichimizdagi bir mana ichimizda mana chaqaloqligi ilgari mumniqa birka ham qo'yilgan. Unga qaralmagan. Chaqaloqli ilgari esingizda bo'lsa, faqat pilonkada qattiq mahkam bog'lab qo'yilgan, qo'lidagi birkasiga qarab yoki bo'lmasa
kechirasiz, qo'lidagi birkasi turgan pilyonka bilan qattiq bog'lab qo'ygani uchun bo'yniga osib qo'yishgan. O'sha bo'ynidagi tasmasi almashib qolgan ekan. Shunda onamni mehri menga emas, balki boshqa bir chaqaloqqa tushib qolgan 5 kun davomida. Buni qayerdan bilishgan? Yonidagi onam aytib beryaptiki, yana boshqa ayollar o'tirishdi. Nasibaxon, menimcha bu sizning qizingiz emas. Onam endi mehrlar tushgandan keyin yo deb qat'iy turib olgan. Haligi ayolam aytganlarki, yo'q, menimcha bu meni qizim emas. Men hozir o'g'lim kelsin, ko'rasiz. Umuman o'xshamaydi desalar. Onam endi birinchi farzandlari bo'lgani uchun qat'iy turib olganlar. Qat'iy ishonib. Nargi qizni tanlaganlar. Nargi qizni tanlaganlar. Nargi qiz yonlarida bo'lgan. Keyin dadam rahmatli to'g'rixonaga kelganlarda mana onam reaksiyalari bilan gapirib beryaptilar-da. Shuni oynadan ko'rsatdim-da, ta kulib turib qitdilar-da. Tushunmadim. Bizning qizimizmi debdilar-da. Keyin ha, bizning qizimiz deyotgan. Endi roddomdan olib chiqib ketadigan mahal haligi medsestralarni, hamshiralarni boshlig'i yugurib kelibdi. Chunki ularda anglashilmovchilik bo'lib qolgani. Sezishgan. Oydinlashgan, sezishgan. Endi onam bilan suhbat uyushtirishgan, lekin ona bermayman deb qolmabdilar. Chaqaloqni mahkam o'zlariga bosib olganlar. Bermaymanchi, bermaymanchi qilib, keyin haligi hamshira iltimos, Nasibaxon, mana ikkita chaqaloqni qo'yib qaray, mana qo'lidagi birkasi turibdi, o'zingizni qizingiz, lekin bu sizniki emas desalar, yo'q, men xoslan oyimga yetib beraman dirmishlar-da, endi yosh bo'lganlar, 21 yashar bo'lganlar-da. Keyin bum rahmatli yetib kelibdilar. Juda ham katta janjalga aylanib ketgan. Keyin ikkita chaqaloq shunda qo'yishgandek, qarang, yaxshilab qarang, iltimos sizdan, jon qizim deb hali hamshira ham yetibdilar. Do'a qarasalar, do'a qoshim chimirib qo'yibman. Keyin qosh chimirish, qaynonalari ham xuddi shunaqa chimirar ekan-da, o'shandan tanib qolibdilar. 5 kun deganda farzand onasiga qaytarilgan. Ana, ko'rdinglarmi? Qaynonalarini qosh chimirishi ham bejizga emas, ana shunaqa paytda asqotib qoladi. To'g'ri. Endi hazillashib, kulishib esladik, balki o'sha qizi ham borib bir xabarni olib kelamizmi deb fikram o'tdi. Agarda 5 kunlik qizlarini. Ha, 5 kunlik qizlarini. Agarda shu voqeaga guvoh bo'lsa, albatta sizlarga xabar beramiz. Agarda bizni ko'rib turgan bo'lsalar. Mana shu aytib o'tilgan voqea mabodo sizga tanish bo'lsa, aloqaga chiqing. Albatta. Sizni 5 kunlik onangiz bilan uchrashtirishimiz mumkin. Almashishingiz mumkin bo'lgan yoningizdagi qaysidir ma'noda o'sha sizga hamroh bo'lgan inson bilan yaqindan tanish imkoniyati bo'ladi. Qardoshingiz, egizingiz qaysidir ma'noda. Lekin birinchi bor televizorda ushbu haqda aytib o'tyapman. Albatta bunda olib qaraganda bu juda ham ham kulgili. Endi masalan boshqa tarafdan qaraganda agarda juda qo'rqinchli. Ha, rostdan ham haligi ona yoki meni onam boshqa farzandidan ketganda nima bo'lar? Nima bo'lardi? Yillar o'tib, farzand katta bo'lgandan keyin sezladi-da baribir. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak baribir. Asrab qolindingiz. Xudoga shukr. Va Nazokat Abdurahmonova bugungi kunda o'z oilasida. Endi hozir Rustamik juda ham chiroyli ta'riflar berdilar, lekin muxlislar orasida dublyaj aktrisalarini, dublyajda ishtirok etadigan insonlarni u qadar ham hamma muxlislarimiz taniyvermaydi. Chunki ko'p ko'rishmagan, kadr ortida bo'lasiz, tanishadi ko'pincha. Qaysidir obraz orqali yaxshi eslab qolishadi. Menimcha oxirgi paytda hammaning esida qolgan, hammaga qadrdon bo'lib ulgurgan obrazlardan biri turk seriali, ikkalasi ham, bittasi Yildiz obrazi. Siz juda yaxshi tanisiz. Yuqori cho'qqilarga chiqqan ayrisa kulgulari ovozlardan bittasi va Zuleyha serialdagi Zuleyhaga bergan ovozingiz ana shu serialdagi mana shu betakror ovoz mana shu xonimga tegishli. Rahmat. Va imkoni bo'lsa o'sha Yildiz obrazidan ozgina ijro etib bering. Pozitivlik bor unda. Ayrisa kulgularini juda maromga yetkizgansiz. Yildiz endi ozgina Yildizga o'tishdan oldin ta'riflab o'tsam juda beg'ubor xarakterga ega bo'lgan rol aktrisa bu yerdagi roli ham soddaligi bilan o'zini tortib oladi. Hattoki aldasa ham beg'uborligi bilinib turadigan rolda. Endi
Bilaman semiyasiz baribir tura olmaysan. Lekin biz bir-birimizsiz ham tura olmaymiz. Chunki bizning ishlarimiz doim birgalikda. Deydi lekin eng yaxshi ko'rgan gapi bye bye deydi. Shu gapini yaxshi ko'ramiz. Endi kirib ketdi. Hello Yulduz deb kirib keladi. Dilfuza Shonazarovan taklif qilsangiz ularni ijrosida ko'rsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Ajoyib. Endi Zulayho obrazi umuman boshqacha bunu umuman nima desam bo'ladi. 90 gradusga o'girgandagi obraz hayotida juda ham ko'p ezilgan, siqilgan, xullas hamma nima deydi, bo'ladigan voqealar faqat bu bilan sodir bo'ladi kinoda. Demir bilan bo'lgan monologidan ozgina keltirsam, dialogidan ozgina keltirsam. Demir, sen menga dunyodagi eng go'zal hayotni sovg'a qilding. Yaxshiyamki hayotimga sen kirib kelding. Boshida men seni qadringni bilmagan edim. Iltimos. Senga keltirgan azoblarim uchun meni kechir. Qani edi o'sha lahzalarni qaytarsam u barchasi boshqacha bo'lsa. Shuni bilginki men faqatgina seni sevar ekanman. Yer. Biz ham sizni sevamiz. Bu juda ham ko'rdinglarmi juda sokin. Obrazlardan bittasi. Ovozingiz sababli, tabiat tarafidan sizga berilgan qobiliyat sababli nafaqat dublyajda, balki aloqa kompaniyasida faoliyat yuritasiz. Bu ovozingizdan hattoki o'sha telefon operatorlar bilan suhbatlashganimizda ham bahramand bo'lamiz. Sizda imkoniyat bor, ham qiyofa masalasida, ham qobiliyat masalasida. Ham vaqt topasiz xohlasangiz, vaqt masalasida ham. O'sha vaqt masalasi bor, aniqi. Nima desam bo'ladi, masala juda ham katta. Vaqt yo'q. Undan tashqari ketaman. Agar men rol o'ynaydigan bo'lsam, aktrisalarga kim ovoz beradi deb qo'yaman. Menga kim ovoz beradi keyin deb. Ulgurasiz bunga. O'zingizga o'zingiz ovoz berib yurasiz. Yakshanba kuni rol o'ynab keling, Azokat xon. Keyin umuman uyga bormasdan xayr deb bir haftaga chiqib ketaman uydan. Lekin qachondir bo'ladi bu? Balki balki bo'lishi mumkindir. Balki kelajakda taqdirga yozilgan bo'lsa, hamma narsa bo'lishi mumkin. Albatta niyatim bor. Xudo xohlasa, agarda shunaqa imkoniyat tug'ilib qolsa, sizga aytaman. Qanday rol bo'ladi u, taxminan? Men ko'proq tarixiy kinolarga qiziqaman, seriallarga. Hozirgi zamonaviy emas, balki tarixiy bironta kinolardan taklif tushib qolsa, bo'lishi mumkin. Nodira begim, UYC. Balki. Tomaris bo'lib chiqarsiz balki. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Eng muhimi ijodkorni mahorati. Biz ham bugun siz bilan diydordan, suhbatdan, muvaffaqiyatlaringizdan quvondik. Bu muvaffaqiyatlarni keti uzilmasin, bardavom bo'lsin. Rahmat katta. Vaqt topib hamma filmlarni sizni go'zal ovozingiz bezab tursin. Rahmat kattakon. Ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun avvalambor juda ham xursand bo'ldim. Sizlar bilan suhbatdan motivatsiya oldim, energiya oldim. Endi bu studiyadan chiqib borib ovoz beradigan filmingiz ishoning farqlaydi. Ozgina charchagan edim. Sizlar hozir yanada energiya bilan to'yintirdinglar. Kuzatib boraman sizlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali. Insonlarga kulgu bag'ishlaysiz, qanaqa ko'taringki kayfiyat bag'ishlaysiz. Hozir men ham aynan shu ko'taringki kayfiyatda studiyangizdan sekin stalik bilan studiyadan studiyaga. Studiyaga ketaman. Xush kelibsiz. Shu vaqt bo'linglar, rahmat. Sizning ishtirokingizdagi betakror rollar, esda qolarli ijrolar soni shu qadar ko'p bo'lsinki, eslashga biroz qiynalib qolaylik. Rahmat. Katta rahmat. Sog'-salomat bo'ling, ijodiy barkamollik tilaymiz. Dasturimizda esa omon ijobat sahifasi. E'tibor qaratasiz. Erta tongda bajarish mumkin bo'lgan ajoyib bir amaliyot bilan tanishtirmoqchiman. Ko'zguga qaraganingizda biroz to'xtang. Ko'zingizga tik qarab turing. Inson nima uchundir o'zini ko'ziga tik qarab tura olmas ekan? Va buni sababini siz ham bilishingiz mumkin. Bir daqiqa to'xtang va ko'zingizga tikilib qarab turing. Ayrim insonlar ko'ziga tikilib qaraganda nima uchundir o'ziga achinib ketadi. Ayrim insonlar qo'rqib ketadi. Ayrim insonlar g'alati tushunarsiz holatga tushadi.
siz o'zingizda buni albatta sinab ko'ring. Bu juda ham ajoyib holat. Bu amaliyot ham diagnostik, ya'ni siz nima uchundir qalbingizga nazar solishdan yoki qo'rqasiz, yoki achinasiz, sizda qandaydir hissiyot ko'tarilsa, bu qalbingiz bilan bog'liq bo'ladi. Bejizga ko'zimizni qalb oynasi deb atashmaydi. Va bu amaliyotning ikkinchi qismi ham bor. Korreksion qismi, terapevtik qismi. Ko'zingizga biroz bir daqiqa qarab tikilib qarab turganingizdan keyin o'zingizga ayting. Men seni yaxshi ko'raman. Men seni hamisha yaxshi ko'raman. Sen meni borlig'imsan. Sen menga keraksan. Sen men uchun qadrlisan. Agar bu amaliyotni, bu so'zlarni odatga aylantirsangiz, sizda juda ham ajoyib natijalar bo'lishi mumkin. Azizlar, bizim qo'shiq kayfiyati yetishmayapti va yetishmagan joydan to'ldiramiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Bugun orzular haqida ko'p gaplashdik. Orzulari ushalgan insonlar bugun dasturimizga kelishdi va shu nomni o'ziga taxallus bilgan, shu nomni o'ziga yaqin bilgan san'atkorlar ham kelishdi. Demak, qarshi olamiz zamonaviy estrada xonandasi Orzumurod, e'tiboringiz markazida. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizni xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat. Chuvadoli. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Kayfiyatlar qanday? Rahmat. A'lo darajada. Ijodkorga kayfiyat kerak, to'g'rimi? Albatta. Albatta. Albatta bu kerak. Hammaga kerak aslida, lekin ijodkor kayfiyatsiz ijod qilishi juda qiyin-da. Albatta. Orzumurod, omon-omon dasturga ilk marotaba kelishingiz. Bizda shunday an'ana bor. Ya'ni dasturimizga ilk marotaba kelayotgan san'atkorlarimizni yaqinroq tanishtirishga harakat qilamiz. Aslo qaysi manzil makondansiz? San'at olamiga kimlar yetaklab keldi? O'zingiz kirib keldingizmi, sekin yoki tez? Nima bilan? Kimlar bilan? Yoki poyezdda? Qanday kirib keldingiz? Samolyotda. To'liq ma'lumotni o'zingizdan eshitaylik. Men 2009-yili Gler nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyida tahsil olganman. 2009-yildan boshlab maktab paytlarini va litseyni ham o'sha joyda tugatganman. Asli qayerliksiz? Asli Samarqandliman. O'zim asli Samarqandliman. Va o'sha Toshkentga kelib tahsil ola boshlaganmiz. Keyinchalik san'at va madaniyat institutida tahsil olganmiz. Shu bir necha ko'rik tanlovlar laureati bo'lib Gler o'qib yurgan o'qish maktab mobaynida ko'plab tanlovlarga qatnashib, o'sha o'rinlarni egallab, imtiyozli ravishda oliygohga qabul qilinganmiz. Juda ham iste'dodli ekansiz. Va muxlislar e'tiboriga taqdim etilgan sizni o'sha elga tanitgan taronalaringizdan biri bu Yo'q, uylanmayman onajon. Uylanganmisiz? Lekin uylangansiz. Nega bunday dedingiz? Endi hayot majbur qildi deydi-ku buni. Hayot majbur qildi. Shaymonmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Uylanmayman taronasi albatta ko'p farzandlar bilishadi buni. Endi ko'p o'g'illilar desam, hozir mana misol uchun bir oilada 4-5 ta o'g'illilar xafa bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni yolg'iz o'g'il bo'lganim uchun tanlov ko'p bo'lgan. Hali u qizni ko'rganmiz, hali bu qizni ko'rganmiz. Nimasi bor? Qiyinchilik taqozo qilgan buni deydi-ku, ko'p qizni ko'rish mobaynida shu ko'rish qiyinchilik tug'diradimi? Albatta, u kimdir yoqib qolgan, kimdir yoqmay qolgan, qanaqadir qiz. Yoqib qolgan bo'lsa shart uylanmaganmi? Yo'q, yoqib qolganlari. Yo'q, ko'p bo'lgan menimcha. Oilaga to'g'ri kelmagan, shunaqa vaziyatlar bo'lganligi uchun keyin uylanmayman onajon taronasi o'sha paytlarda chiqqan o'zi. Ha, u dilingizga tugilgan. O'sha paytlarda, o'sha vaqtlarda ya'ni paydo bo'lgan tarona, keyinchalik ijodiy faoliyatimiz boshlaganimizdan keyin ilk taronamiz shu bilan. San'atga kirib keldik. Show biznes keldik. Hayotiy haqiqat emas, kelinni xabarlari bormi o'sha paytda yozilganligidan? Bor, bor, bor. Endi keliningiz deylik, biz 2-2.5 yil bo'lgan bo'lsa uylanganimga, bu tarona 2 yil oldin deylik paydo bo'lgan. 2.5 yil oldin. Uchrashuv paytlarida eshitganlar bu qo'shiqni. She'r yozilgan.
endi xalqqa masalan ko'pchilikka yoqdi, mazur keldi va xoli qudrat. Hamma yigitlarning dardi shekilli-a bu. Endi hozirgi kunda mavzu ashulalar yaxshi bo'lib qolganligi uchun ham deylik ko'pchilikdan yashirmagan holda shuni birinchi ko'plab ashulamiz bor, lekin shuni birinchi premyera qiladigan bo'ldik. Yangi tarona yozibsiz, ona nomli qo'shiq, unga hatto klip suratga olingan. O'zingizdan eshitsak endi yangiliklar haqida, bundan boshqa yangiliklar ham bormi yoki bo'lmasa ijodiy jarayonlar qaysi bosqichda ketyapti? Yangiliklar avjida. Ko'pmi qo'shiq? Juda ham ko'p premyeralarimiz, 10 ga yaqin premyeralarimiz bor. Xudo xolasa uylanmayman taronamiz nima sabab ko'p e'tiborga tushildi va uylanmayman, ya'ni inson uylanib bo'lgandan keyin bo'ydoqlikni qumsab qoladi. Yaqinda yana bitta klip. Ola xurjini og'irda Rustambek. Klip va premyerasi bilan klip. Uni nomi nima bo'ldi? Uylanib bekor qildim bo'ldimi? Eh, bu bo'ydoqlik bu. Xolasa buni ham bu sir edi. Albatta omon-omonda ko'plab sirlar ochiladiganingizga sirlarni ochib tashlaymiz. Juda yaxshi. Ochilgani yaxshi. Eh, bu bo'ydoqlik. Hammasini boshidan boshladingiz. Chunki hozirgi kunda muxlislarning e'tiborini qozonish, qaysidir ma'noda bugungi shou biznesda o'z o'rnini topish uchun san'atkorlar turfa usullardan foydalanishyapti. Ha, o'sha dasturga tashrif buyurgan san'atkorlardan birlari aytganlaridek, atirgulda qo'ng'iz qondirilgan atirgul. U ham bir qo'ng'izlik qo'shiq bo'libdi-da. Yaxshi. Endi bu yog'iga faqat mana shunaqa mavzusi o'zgacha bo'lgan qo'shiqlarni kuylashga harakat qilasiz. Bilasiz, tonggi dasturda bizga kayfiyat muhim. O'sha kayfiyat ulashadigan, qo'ng'iz qondirilgan ashulalardan birini bizga sahnada taqdim etasiz. Hamma yaxshi ko'rgan qo'shiqni eshitaylik. Uylanmayman onajonni eshitamizmi? Bo'ldi. Hammamiz yaxshi ko'rgan qo'shiq. Marhamat. Omon avval sahnasida Orzu Murod kuylaydi.
Toylar muborak bo'lsin. Ko'ndirdik, ko'ndirdik. Xush kelibsiz Orzumurod. Rahmat. Ismingizga mos xos holda hamisha orzularingizga, murodingizga yetib yuring deymiz. San'atda o'z o'rniga ega bo'lgan ustoz san'atkorlardek o'sha mashhur ijodkorlar safida bo'ling deymiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Sog' bo'linglar sizlar ham. Barchalarga ijodiy kamol omad tilayman sizlarga. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Biz esa ana shunday baxtli lahzalarda dasturimizning bu galgi soniga yakun yasashimiz kerak. Xalqimizda baxtli kunlar, to'y va tantanalar, mayli uylanaman deydiganlar ko'p bo'lsin. Ko'p bo'lsin. Azizlar yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda didorlashguncha xayr. Omon bo'ling. Sog' bo'linglar.